Biz odatda shunday o'ylaymiz. Hali vaqt bor, hali ulguraman, hali endi yil boshlandi, hali endi bahor keldi. Lekin bir qarasang, yil tugagan, esda esa hech narsa qolmagan. Orzular amalga oshmagan, hayot o'zgarmagan, qalbda esa afsus. Qachon sevdingiz? Qachon orzu qildingiz? Qachon qo'rqmay yashashni boshladingiz? 73 ga kirganda emas, hozir o'zingizdan men o'zim uchun yashayapmanmi deb so'rang. Nimani yaxshi ko'raman? Nimadan ilhomlanaman? Shularni his qilish uchun, hobbilarni qayta topish uchun, biror nimani yaratish, tikish, chizish, yozish uchun, yangi ayollar bilan tanishish, gaplashish, kimnidir qo'llab-quvvatlash uchun, doimo keyin deb yurgan maqsadlarni nihoyat boshlash uchun. Hayotda eng katta afsus umuman boshlamaslik. Vaqt sizni aldaydi. Keyin qilasan, hali ulgurasan, keyingi yil hammasi o'zgaradi. Keyin osonlashadi. Keyinlar. 73 yoshga to'lganda keyinlar bo'lmaydi. Qilib ko'rmaganingiz uchun afsuslanmasligingiz, qo'rquvingizni yenga olmaganingiz, sevaman deb vaqtida aytmaganingiz uchun, dunyoning go'zalligini ko'rmaganingiz, o'zingizga ruxsat bermaganingiz, essiz degan achchiq so'zni ishlatmaslik uchun. O'zingizni aldamang, hozir va shu yerda yashashni boshlang.